Hammaga assalomu alaykum. 28 haftali homilam bilan sizlarga bir kunlik vlog. Kechasi amallab uxlashga harakat qilyapman. 5-6 ta yastovni atrofimga yig'ib olib bo'lsayam, lekin uyqu man xohlagandek bo'lmayapti baribir. Hozirgi holatim постоянный постельный rejimda, полный uyda yotibman, chunki og'riqlar bo'lyapti. Ikkinchimda nimagadir shu og'riqlar bilan judayam sinalyapman. Bugun ko'z tegmasin, ancha yaxshi настроение da uyg'onganim uchun uylarimni bir sidra yig'ib olishga o'zimga o'zim qaror qildim. Bo'lmasam bo'lmas ekan. Bundan oldingi videoyimda ko'pchilik dard boshlandi deganimda, suv ketgan odam unaqa yurmaydi deb aytishibdi. Sizlar, manda homilamni suvi sal kamroq chiqdi. Shuni hisobiga vohlidan dard boshlanib qolyapti. O'shaning uchun ham постельный rejim, faqat yotishni aytgan doktor. Orada shunaqa схватка, og'riqlar bo'lib turibdi. Bel, qovoq ostida judayam kuchli og'riqlar bo'lyapti. Sizlarda bunaqa og'riqlar bo'lganmi? O'zimga o'zim завтрак tayyorladim. Ziti choylarimni ichdim. Man atigi 4 kilo вес oldim ikkinchi homilamda. Chunki полный Dexon mahsulotlarini ichyapman. Uydagi ishlarimni qilib, bugundan капельница m boshlangan. Gemoglobinim 80 bo'lib ketibdi. Orada qizlar syurpriz qilib kelishdi. Вообще xursand bo'lib ketdim, chunki bugun ko'rishuvdi, man borolmovdim. И biza уже uyga qaytdik. Erim mani ustimdan kulyaptilar. Bu срок da sizlarda nimalar bo'lgan, iltimos, kommentda yozinglar.